savolishni adashmaydimi yo'qmi? Uchun ba'zan mutaxassislarga murojaat qilinadi. Lekin rivojlangan mamlakatlar amaliyoti juda ham ko'p. Ularni ko'pligini ham sababi shundaki, demak, o'sha jamiyatda ko'pchilik jihatdan o'sha madaniy saviyasi oshgan shunaqa mamlakatlar bu yerdagi asosiy munosabatlar mansabdormi, fuqaromi, undan qat'iy nazar hammaga nisbatan fuqaro maqomida o'sha munosabatda bo'lishda tanqid chiqiladi. Bizda ham afsuski amaliyotda shunaqa holatlar bo'ladi. Falonchi kattakon bo'lsa, ko'p narsalarga ta'siri ham kattakonligini orqasiga ketib qoladi. Psixologiya ham shundan bo'ladi. Lekin mana biz demak o'quv bosqichdan o'tib boryapmiz. Rasul aka, yana bitta qiziq savol bor edi. Abduqodirman. O'zingiz mana Qobil Do'stovni ko'rgan bo'lsangiz kerak o'sha video chiqishini, masalan. O'zingiz qanday baho berasiz yoki o'zingizda qanday fikr bor bu chiqish bo'yicha? Uzr agar nima deydi, qandsizda qiyin bir ahvolga solayotgan bo'lsam. Menda bu bo'yicha o'zimni qat'iy fikrim bor, to'g'ri, yo'q emas, bor. Lekin men buni sud tugamaguncha ayta olaman. To'g'ri. Buni sudga ta'sir qilishi mumkin deb o'ylaysizmi? Sudga ta'sir qilishi mumkin deb o'ylamayman, lekin hozirgi bizda boshlang'ich bosqichimizda balki odamlarda shunaqa tasavvur ham bo'lib qolishi mumkin, bu shu fikrdan sudga ta'sir qildi degan. Chunki biz bu yangi amaliyot ko'p bo'lmagan, shuning uchun yaxshi keyinchalik bunaqa jarayonlar ko'plab bo'ladigan bo'lsa, o'sha paytda bemalol buni aytishimiz mumkindir. Lekin hozirgi dastlabki qadamimizdan xatolik ketib qolmasin deb yaxshi sud o'tib bo'lsin. Ya kering, ayting, ayting. Yana bitta shunaqa fikrlasizmi? Kerak aytasiz. Ta'lim vazirligi ham haqiqat. Yana bitta oddiy savol. Sizni sudga nima undadi kelish? Menga undagani, men ko'rmoqchi bo'ldim. Shu fuqaro bilan shu katta vazirlik o'rtasida bunaqa munosabatlar qanchalik xolis, qanchalik shaffof va qanchalik adolatli olib boriladi. Shuni kuzatmoqchi bo'ldim. Vaqti kelib bu ish bo'yicha balki bunaqa ishlar bo'yicha ilmiy ishlar qilishga to'g'ri kelar. Biz yangi olimlarimiz, tadqiqotchilar kelib chiqadi. Va balki shularni qatorida o'zim ham bo'lib qolarman degan fikr bo'ldiki, men kuzatmoqchi bo'ldim. Blokmotimga projektansi yozib qo'ymoqchi bo'ldim, shuning uchun keldim. Rasul aka, mana ko'zim tushib qolganday bo'ldi. Sudyaga qanaqadir qonunni ko'rsatib, nimadir deyotganingiz. Prosesdan tashqari holat, ya'ni ommaviy axborot vositalari. Ya'ni shu yerda ruxsat berish masalasi deydi. Ya'ni sudlarda qanchalik ochiqligi masalalari bizning qonunlarimizda qanchalik ko'proq o'sha mustahkamligini sudya bilan fikrlashdikki, sudyamizdan buni juda yaxshi bilar ekanlar va shu borada biz fikrlashdik. U to'g'ri ma'noda bo'ldiki, men ham o'zimga bir narsa so'rab olishimga to'g'ri keldi. O'zi mana hozir sud boshlanishidan oldin qanaqadir taraflar o'rtasida sudyani ishtiroki bilan qanaqadir muhokama bo'ldi-da. Siz ham ichkarida edingiz. To'g'rimi? Shu narsani to'g'ri deb baholaysizmi? Sud bo'lishidan oldin mana shunday muhokamalar bo'lishini. To'g'risi, men prosesi bir qismidir-da. U sudga kirmadi-da u. Yo'q, balki buni sudni jarayonda qilish kerakmi yo undan oldimmi bilmadim-ku, lekin nima bo'lganda fikringiz so'ralyapti shuning uchun. Shu yerdagi nima ish o'zaro nimadan tashqari o'zaro bir biri bilan fikrlashib olish bu jarayonni faqat yaxshi tomonda ochiq bo'lib borishiga sabab bo'ldi. Shuning uchun manimcha bu hech qanaqa noto'g'ri ish bo'lmadi. Boshqa qanaqa shunchaki misol yopib qo'yish holati emasda, bu shunchaki fikrlashib tomonlarni fikrini olib ochiq o'tkazishdi. Manimcha yaxshi narsa bu. Shunchaki eshikni yopib qo'ygandan ko'ra bu yaxshi narsa. Mana hozir sudni ko'rdingiz, umuman sudlarni ham ko'ryapsiz, boshqa joylarda ham sudda qatnashyapsiz. Sudga bo'lgan ishonch sizda qanchalik hozir o'zgaryapti? Chunki juda yaxshi bilasiz, sudlarda qanaqa jarayonlar kechardi avval, hozir qanday kechyapti? Umumiy aytganda sudlarda o'zgarishga harakat bor. Bor-a? Ha, albatta bor. Faqat bo'lgan bo'lsa mana shu ko'rsam bo'ladimi? Rasmiy ma'lumot bering. Yo'q, ha. Vaalaykum assalom. Har kuni to'xtam bo'lyapti. Kunlar qolla to'xtam. Sabz qildingizmi? Bu narsa qilib bo'ladi. Bu hammasi har kuni bir nechta joy. Bu ko'p ham bo'lmaydi. Bu ko'p ham bo'lmaydi.